Kim keladi? Bugun abam bilan qizlari keladi. Ular 20 yil ilgari Amerikaga ketgan edilar. Ha, qancha yaxshi gap. Ular, abamni qizlari 18 yoshgadir. Ular Amerikaga bo'lib, shoyad o'zbek tilini qaddiga inglizcha so'z ham keltirsalar. Keling, bizlar ham o'zbek tilini qaddiga inglizcha so'z keltiramiz. Masalan, nima so'zlar? Masalan, onamizni mommy deymiz, otamizni daddy deymiz, men sizga bir ish buyursam okay deng, salomda hello deymiz, abamizni uncle deymiz. Sayi shu ishimizni qilamiz. Nazarimga keldilar. Kelinglar, kelinglar. Salom, unclejon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kelinglar, kelinglar, oyoq to'xtamanglar. Unclejon, yengam yaxshi edilar, o'ziz yaxshisiz. Oysaljon yaxshimi? Ob-havo Amerika yaxshi edimi? Shukr, alhamdulillah, yaxshi edi. Oysaljon, siz qandoqsiz? Darslar yaxshi pesh ketami? Ob-havo Amerika yaxshimi? Shukur, o'zi qandoqsiz? Yaxshisiz? Otajon yaxshi, onajon yaxshi, shukur, men ham yaxshiman. Shukur, hamma xonavonda yaxshidir. Go'zaljon, maming kelgadilar? Mamin Amsayaraga ketibdilar. Dadim kelgani yo'qdilar. Dadim to'y badala keladilar. Qo'ying, choy keltiramiz. Yuring. Otajon, biz 20 yil bo'ladi Amerikaga yashaymiz, ammo o'z tilimiz, o'z farhangimiz yodimizdan chiqqani yo'q. Sizda ota deman, onamda ona deman. Bular Afg'onistonga yashab, o'z tillarini yodlaridan chiqarib va tillarini qaddiga inglizcha qo'shadilar. Men bularga nasihat qilaman. Kelganimdan so'ng ko'rib turibman, sizlar o'zbekcha so'zlar qattiga inglizcha gaplashasizlar. Men qiz bolamni qaranglar, 18 yil bo'lar edi, ammo tilini Amerikaga yashaydi, ammo tilini va farhangini yoddan chiqargani yo'q. Bizlar ham har kuncha dunyoga ham bo'lsak, tilimizni va farhangimizni yoddan chiqarmasak. Soqolimiz. Men Amerikada soqolimni oqarib kelibman. Ammo tilimizni yoddan chiqargani yo'q. Kechirasiz. Bizlar ham onani ona deydik, otani ota deydik, salomni salom deydik, abani aba deydik. Bizlar fikr qildik, sizlar ham Amerikadan kelasizlar, shoyad o'zbek tilini qaddiga inglizcha so'z ham keltirasizlar. Bizlar har kungi dunyoga bo'lsak, boshqa o'z zabonimizni hifz qilamiz. Ofarin. Tamom.